Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida uchun Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanga uy biznesi, gipkami biznesi bilan shug'ullanamiz. Shu bitta video qilib ketay dedim, hovliga keldim. Bu uyda qanaqa bo'lganini bitta ko'ringlar mana. Dahshatmi yomon aytinglar. Ashchi dahshat chiqdi. Chotga chiqdi, nasib bo'lsa xudo xolasa. Oshxonalarni ham sokinlarni hojatxonani qaranglar, hojatxona bu. O'tiradigan xona, oshxona, banya. Yine hojatxona. Bunlarni ko'rsatganman, bitta ichidan ketadi, tekislab to'g'rilanyapti. Mana patologlar fasadlari bo'lib, devorlarda fasadlari bo'lgan. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Inshaalloh shularni qilishibdi ustalar. Hozirda ko'rib chiqdim. Sifatga chiqqan uy dahshat. Aloqaga chiqaverasizlar. Keling, gipkaminga ham, uyga ham demalım. Qisqaroq video qilaylik. Qolgani Bahorjon telefonga qilib beramiz.